o'rnay. Jon, Joning chiqsin. Nima? yaqinda bayram. Qanaqa bayram? O'lganlarni xotirlash, qadrlash kunimi? Haligi 8-mart, go'zallik, nafosat. Shunaqa bayram ham bor. Dadasi o'zi jinolikka solmang. Nima qilibdi? 8-mart kelsa. Qimmat sovg'alar olib berasiz-a? Hey, tegmay, kimsan ey? Nomahram ey. O'zi jinolikka solmang. Mana 14-yanvarda nimalar qilganimni eslang. Rostdan ham bir eslaylik, 14-yanvarga nimalar qilganingizni. Yaxshisi eslamang. O'tmish bilan yashash yaxshi emas. Qara-ya, obedgacha uxlaydigan mana kallagam ishlab qolarkan ba'zida. Haligi bitta tilla do'kon qurib qo'ydim-da. Shunga qulog'imga, bo'ynimga, qo'llarimga tilla berasiz-a? Xotin, senga o'sha tilla muhim yoki men muhimmi? Endi 3 ta tuqqandan keyin tilla muhim bo'lib qolar ekan. Mana shu paytda dadamni ikki og'iz gaplari esimga keldi-yu, ayta olmayman-da. Ha, bo'pti. Yur. Do'kon qayerda? Mana shu yerda, yonimizda. Aytdik, erta bilan beri shu atrofda o'ralashib yuribmiz, keta olmaymiz. Yur. Dadasi naqd to'lamaysiz. Bu diamant do'konida bo'lib to'lashga ham olsa bo'ladi. O'may qarada o'z uyingda bitovoy texnikaga hamma narsang bo'lib to'lashga olingan. Ma'ni boshqa bo'lib bo'lmaydi, tushunyapsanmi? Gap ko'paytirmang. Mana bayram. Kallamas quyosh bu. O'sha. Demak, sen bu yoqqa oldin ham kelgansan. Ha. Bu nech pul edi? 35 million. To'xtang. Mana qarang, bu bitta o'zi 35 millionmi yo yana qo'shimchasi bormi? Faqat shuni o'zi. Bo'lib to'laymiz. Menimi? Bo'lib to'lashga odam olasizlar. Yo, anaqa nech pul to'g'ri keldi? Endi to'liq to'laysiz. Xotinangiz olib ketib oldi. To'xta, pulim yo'q, qayerdan to'layman? Polmonlarni artib yursam, necha yilda qutulib ketaman? Теперь давай танцуй. Что смущает тебя?